Toshkentda ichida 50 ming dollar bo'lgan seyf o'g'irlab ketildi. O'g'irlik Yunusobod tumanidagi firmada sodir etilgan. Olib borilgan tezkor harakatlar natijasida o'g'irlikni Bobur, Sherzod va Abdurahmon ismli shaxslar qilgani aniqlanib, ular qo'lga olingan. Abdurahmon ushbu firmada haydovchi bo'lib ishlagan. U seyf qayerda turganini sheriklariga aytgan. Hamma ma'lumotlarni ularga kelgan aytdim men. Keyin o'sha kuni kalitni so'rashsa kalitni berdim ularga. Kalitni bergandan keyin oradan 3 kundan keyin ular kalitni menga qaytarib berishdi. Seyfni qayerdaligini so'rashuvdi, aytdim seyfni qayerdaligini shunaqa podvalda deb. Shundan so'ng Sherzod go'yoki yetkazib beruvchi ko'rinishda firma ofisiga borgan. U yerto'ladagi seyfni buzib, sumkaga solgan holda olib chiqib ketgan. Yunusobodda aytilingan joyga bordim, ofisga o'g'irlik uchun. Bu yerga kirib, to'g'riga kirib, podvalga tushib, seyfni buzib, sumkaga solib olib chiqib ketdim. Sheriklar o'g'irlangan pulni o'zaro taqsimlab olishgan. Hozirda holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan.